سلامت ایتما شاشلر رودان افغانستان چه نیلی لیک بسپ ایدار لان بلگن بالجای عبد الرحمن نو بسند دا بلو ویدیو چک پایلش مغسل دم سلر بلن دارن اودن میرا بولیو بر باشلغه شل آرغا سوگه سن یا بر قاضی بوسن پیل گترن دیتا پیل کپچه گترن دیتا کپچه هر کم آلپار برمیلی Yer dar bo'lsa issi sovuq deyman. Qachon aytilib xabar berildi parvermeli. Mirabning o'zi ariqdan qada bo'lgan vaqtlarida dehqonlarga qadin paylab berib yub tutib yoda ariqdan suv kelganda on taqsim et yo'va. Endi suv keldi menga bundan so'ng. Suv hali suv bir azachiq suv keldi olam hovullarda oldi. Boshqa suv kelgan yo'q hali. Deryalarimizda suv ko'p dal bir az va olim ichar yani og'iz suv. A yana bir azajiq az mo'loq bir hiliyalar yaqlan bo'lamiz ha. Billari ko'p suv kelin yo'q. Derya ariqlarimizda suv yo'q, deryamizda az var. Olim hovuzda bo'lar yani suv var. Uni ko'p dal. Kelin inshaalloh suvim kelaydir. Bol chagani ariqdan chiqarmasa suv ben deb o'tiran yo'q ekan. Ko'rmadingiz aga? Hovva. Ana bu çetin. Dala mı? Kıvırdı mı? Bana böyle taşlar mı? Bana böyle olsun. Hayır böyle. Asıl basayım.